Assalomu alaykum yana bir marta. Ikkinchi mashinamiz yana bugungi kunda aksiya qilayotganimiz Cobalt. 2024 yil. Qora ГБО цвет da, do'stlar. Mashina ajoyib состояние da, 2024 noyabr oyida chiqqan salondan. 4 balon toza. Style variant dedi-ku. Mana 13 600 kilometr yurib turibdi, magnitofonlar, hamma narsa, metan gazlari yerini bor. Mashinamiz ajoyib состояние da, do'stlar. Ana. Cobaltimiz 20 million bilan 5 yil 4 million 700 dan keladi. Tam narxi 157 million, kelishiladi. 157 milliondan kelishiladi. Краска lar 100% родной, metan gazlari bor, ajoyib состояние da. Аккуратный minilgan. Tayyor mashina bo'lsa, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, 20 million bilan menimcha zo'r bu. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kelaverasizlar. Mashinamiz Amirobod avtosavdoda. Nomerlarimizni qoldiramiz, do'stlar. Bank, barter, hamma variantlarimiz bor aytganda. Mashinalaringiz bo'lsa, sotib ham beramiz.